Heyo, barchangizga assalomu alaykum, sizlar bilan Sardor Fayat. Bugungi videoni o'tganingizdek, bugun biz sizlar bilan 1000 so'mlik, 50 ming so'mlik va 150 ming so'mlik akkauntlarni obzor qilib chiqamiz. Sizlarni ko'p kuttirmagan holda videoni boshladik. Qani, ketdik. Va hozir biz 1000 so'mlik akkauntamiz. Tak, birinchi bo'lib profildan boshlaymiz va profilda 10-urovень akkaunt deb turibdi. Rang ko'tarilmagan, bor reytingi qilib o'ynalgan. 9 ta layki bor va bor reytingda 50% headshot. Yo'q, QB reytingda 77% headshot. Top 10 tarkiga kirish esa 100%. AVMda ham 2. Demak bu hakkerning akkaunti. Albatta hazil. Yaxshi. Endi bak yetsak, slotda naqd 2 dona nabori bor ekan. Ajoyib. Bosh kiyimlardan bo'yinda ham 2 ta, bittasi vaqtlik. Maskalar yo'q, grimlar yo'q. Kiyimlar 1, 2, 3, 4 ta. Bunisi bo'lmaydi. 4 ta kiyim bor va oyoq ham. Qo'llar 2 ta ekan atiga. Yaxshi. Oyoq kiyimlar ham bu o'zan oddiysi 2 ta. Tak emotsiya bitta, mana shu bir o'zi boshli beradi, boshqamagan. Kirib kelishlar hech bular yo'q. Sumkalar 2 dona sumka. Tak, lootboxlar 4 ta ekan. Parashyut 3 ta, 2 ta. Bular yo'q, bitta doska bor ekan. Bitta qo'shiq. Transportga hech biriga yo'q. Otga bor ekan bitta skin. Yangi kiyim. Profilda 17 ta avatarka. Uch personaj bo'lgan ekan. Yaxshi. Bular yo'q ekan. Bitta plastik xaymayda tushdi. Endi bo'lsa biz оружиеlarga o'tamiz. Ya'ni skinlarga. Bu yerda Shqani galeriyaga o'tsak, naqd 6 ta skin bor ekan. Afsus. Qo'lidagi bo'lsa vaqtlik ekan. Afsuski. Oddiy akkaunt. 1000 so'mga arziydim, yo'qmi kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz esa Озарите YouTube, рассвет новый. Va mana do'stlar, biz ikkinchi akkaunt, ya'ni 50 ming so'mlik akkauntda biza o'sha 50 ming so'mlik akkauntni obzori profildan boshlaymiz va 61-urovень 6-ga yaqin qopti va mana shunaqa faster naborda bachasi bor. O'g'il bachasi bo'lsa bo'lmaydimi? Yaxshi skladga o'tsak, skladda naqd 34 ta nabor. 34 ta mana bu bor ekan. Bittasi vaqtli, qolganlari qiz bola. Yaxshi, bo'tda bitta bunaqa. Bosh kiyimlar 48 ta ekan. Hammasini ko'rib chiqamiz, faqat to'plarni ko'ramiz. Mana shu o'zi, mana shu 3 narim ekan. Bular bor. Qo'yamiz. Bu tarafda yana nechta maskala, bosh kiyimda bo'ldi. Shu bilan tugadi. Tak, maskalarimiz 34 ta ekan, mana shunaqa maskalarimiz bor. Mana bu normal maska. Tak, green mana green o'g'ilcha qizgacha xavf bo'lyapti. Mana shunaqa zo'r grimchalar bor ekan. Kiyimlar bo'lsa 90 bitta. O'sha nomi banditda qo'lina bor ham bor. So'rs bilan birga. Mana shu qatdan kelganini bilmayman. Ortiq uyimga qo'ydim. O'shanda olganimga 6 million so'm tezkoroq javob tezkoroqman. Mana buni olgan, buni mana bu.
Порубить, затем разрезать. Swing a blade. Hozir kiydirib ko'ramiz. Mana oxuni turishini qarang-da. Shu o'g'il bachasi bo'lganda lekin просто top bo'lasiz, top. Mana bu bor ekan. Bunday orqaga o'tamiz. Mana bu to'la olgan ekan, hammasini master chiqsa beradi. Master deyishmasam ochilib olsin. Naborchilari bor ekan. Oyoq kiyimga o'tsak, oyoq kiyimlar ko'pchilikka qiziq bo'lmaydi, shuning uchun mana shudagilarni ko'rsataman. Oyoq kiyim deyapman, pastdan o'sha ishton. No oyoq kiyimlar lekin olsang hech qanaqa bo'lmaydi. Mana uchta kapchikasi bor, yaxshi. Emotsiyaga o'tsak, 15 ta emosiyasi bor ekan. Top emotsiyalar. Buncha top emas endi. Bulardan normal. Mas'uliyat bor ekan. Mana bu ham bor ekan. Mana buni ham olgan ekan. Kolleksiyaga ketamiz. Boshqa sumkalar ham ko'pchilikka qiziq bo'lmaydi. Boxda ham qiziqmas bor. Mana bu donateski bu. Ko'rganman yo'qdim bu vaqt nima ekanidan. Parashyut mana bu uchovini ham olibdi. Молодец. Mana bular dastalar. Huzurlar bor ekan. 6 ta qo'shiq bor ekan. Yaxshi. Avtomatlarga, mashinalarga skinlari ham uncha bo'lmasa lekin normal ekan. Ana shu menga yoqadi. Otgina lekin hali olmabdi. Profiliga o'tamiz. Mana nimaligini bilmayman nomini. Skavorod. Bilmayman nimadir ekan. Tak, mana bular profilchalar. Shunaqa boshqa profillar. Bular hech emas. 131 ta evolyutsiya kreator ekoni bor ekan. Yaxshi. Ayni orужиyalarga o'tamiz. Qilamiz va evolyutsiya bor ekan. Bor ekan. Shu bor ekan. Bor ekan, bu donateski deb qatdan olgan mana. Mana shunaqa avto. Endi 150 milliy akkaunt. Mana do'stlar, biza 150 milliy akkauntda biza 150 milliy akkaunt uploadini boshladik. Birinchi bo'lib profildan boshlaymiz. Bitta ish yo'q ekan. Fokuslar ham ekan va elite fokusdan uchta propus sotib olingan 58 uровень va 3204 tarafini ko'ramiz. Sladkey capsule. Bunda 52 ta nabor bor ekan. Buni mana boyagi tanitgan tekin bo'lgan elite propus. Magistri bular ikkovi saltchi port. Mana bu ham saltchi port ekan.
Ulan ham o mana bu bor ekan. Bir vaqt arasam nasib bastım. Ket mashinaga mana bu mana unda bor ekan. Qo'yga 50 ming akkauntdagi to'lig'i bor ekan. Bo'ldi. Buni qo'yib qo'yamiz. Maskaradagi mana bu bor ekan. O'zi to'lig'ini borlar internetga. Bu mana endi bitta 126 to'rt bor ekan. Mana propisligi berilgan master mana bu bor ekan. Mana bu mana bu bor ekan. Eskiroq Jimkan yozilgan mashinam malam anak eskiroq. Master mana bular bor ekan. Ну, короче, чаще магазин добавляем, Афина, еще много борька, пропуски и маршрут. И опасно пробовать. Эмоции. Bunda 15 ta emotsiya bor ekan. Mana gul sepadigan bor ekan. Mana o'tiradigan. Hamma qabul ekanlar mana. Telegram chegirga mana bu islatgan bo'lsa. Qo'yganlar mana bu. Kredit mana shu bor ekan. Kolleksiya 33 ta sumka bor, necha so'm emas. Yana ko'rsataman. Box mana bu karakteristik. Tasvirlangan. Yaxshi. Mana slayderlar bu shunaqasi bor ekan. Daskada bo'lsa gitara bor ekan. Mana bu yoqda. Bu ham danaterskiydi. O zaman oradan uzun bir akkaunti. Diyor. Mana bu bor. İslamiy akkaunti. Bilgisayardan olingan. Şu bu. Ortada da fotoğrafı o elbette o. O yaklaşık
bilen ilk defa Yine var döneyken bu elimi yakışan adışmasam bu no lever 3. geçiydi bitti evolüsyon sonra nasıl yana kalmadan çıkıyorlar birinci kez oluştular Xo'p yaxshi, endi biz oruzani ko'ramiz. Biz bayrak yuzamiz, bu yerda ham evolyutsiya yo'q. Mana shu ko'rgan, chiroyli. Mana bu o'rinchak bor ekan. Mana bu aziz tomoshabinlar, videomiz yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kanalda obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda görüşguncha xayr.